Qaynonamga ertalabdan bir tonna paxta qo'yishga qaror qildim. Bizning xonamizda keladigan garderoblarga kirib olib, anqayib ko'zlarimni mo'ltillatib, hamma letniy kiyimlarini, shtapel ko'ynaklarini opchib, bittalab hammasini dazmol qildim. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, nechta kiyim dazmol qilganimni ko'rasizlar. Qo'ymadi, bu kiyimlar tugaguncha sani telefoningni bir terali pamitga tugaydi dedim. Perexod qilib bormoqchi edim, do'stini olib, postisini olib, esimdan chiqib qolibdi. Mana endi nechta kiyim dazmol qilganimni o'zingizlar sanab kommentariyada yozib yuboring. Soldatlarda bo'lib turgan kiyimlar enasini ko'rib qolmasin deb tezroq garderobga olib chiqib ilib qo'ya qoldim. O'zimizning garderob ham enasini ko'rib yotuvdi. Bu yerda ham qishki yozgi kiyimlar ajratilgan. O'shaning uchun bu yerda ham lyoqki uborka qilib yuboramiz. Mehr bilan boshlab oxirida pachag'im chiqib qolgan garderob degan balodan qutulib, erim bilan likkillab ko'chaga chiqib ketdim. Bo'lsa bir kunim kiyim temasi bilan boshlandi, kiyim temasi bilan tugi qolsin deb erim pulni barakasini bersin deb shukur qilib, Shukrona shopga borib shopping qildim. Garderobim yig'ib ko'p narsani tarqatib olganligim uchun bahorga chiroyli Pinterest narsalar olaman. Pijamalarim qirilib yotgan bo'lsa ham nimagadir shularni ko'rsam ko'zimni qisib o'tib ketolmayman. Bahorga yozga to'g'ri keladigan shunaqa asar rubashkalarni ham atiga 200 ming so'mdan topsanglar bo'ladi. Bu chotki dvoychkalar narxi bo'lsa atiga 250 ming so'm ekan. Shukrona shopam nomiga mos bo'lib 10 ta barmoqligini og'izligiga solmasdan chiroyli narxlar qo'yishganligi shunda ham bilinib. Bu bogata ruchnoy ukrasheniya qilingan dvoychkaning narxi bo'lsa atiga 300 ming so'm ekan. Menga eng yoqqani mana shu jinsi komplekt bo'ldi. O'zini kilo tushimi ham bor, lekin shunaqa torshimlar bilan kiysanglar ham вообще shikarniy turar ekan. Hijobli krasotkalarimizni kiysa ham juda ham chiroyli turadi. Narxi bo'lsa atiga 450 ming. Shukrona shopga borganinglarda любой stilda kiyinib chiqib ketsanglar bo'ladi. Onaxonlarga kelinkaliga sportivniy, klassika, obuv, sumkalar, pijamalar, даже ichki kiyimlar ham. Men rozve rang yaxshi ko'rishimni juda ham ko'pchilik biladi. Menga yoqqan mana shu dvoykaning narxi bo'lsa atiga 250 ming so'm. Bu sarig'ini ham narxi 250 ming so'm. Даже bozordan ham bunaqa narx topolmaysizlar. Kачествоsi просто bomba. Likillab to'ylarga, gaplarga, o'tirishlarga kiyib ketadigan ko'ynalarni ham bemalol topasizlar. Bu nежный ko'ynaning yengini qaranglar, juda ham chiroyli. Aytgancha bu magazinga kelsanglar, polaponlaringlar ham xafa bo'lib qolmaydi. Bu yerda даже детский kiyimlar ham bor. Mayli, men ham tezroq oladigan narsamni ola qolay. Ko'chada poylab turgan erim просто portlab ketmasinlar deb tezroq jinsi shimlar bilan yubkalarni ko'rishga o'tib ketdim. Magazinda bir obzor chiqib ketaman. Bemalol kelishinglarni tavsiya qilaman. Narxlari просто super. Даже ro'mollargacha ham topasizlar. Xullas, bu yoqqa kelsanglar boshdan oyoq обязательно kiyinib keta olasizlar. O'zinglarni ham, urg'aymog'inglarni ham dididagi narsani bemalol topasiz. Ja borgili kelmayotgan bo'lsa, dastavka qildirsanglar ham bo'ladi. Keyingi resetda ko'rishguncha hammaga xayr. Shukrona shopga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin.